Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlar bilan mashinalar ishonchligi va ta'mirlash asoslari fanidan o'quv mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz mashinalar ishonchligi va ta'mirlash asoslari fanini maqsadi va strukturasi. Ushbu fanimizni o'tish doirasida quyidagi rejalarni o'rganamiz. Fanda xalq xo'jaligida tutgan o'rni hamda o'rganish sohalari. Fanni maqsadi, vazifasi va strukturasi. Hamda agrosanoat majmuini hozirgi holati, fanni rivojlanish istiqbollari. Hamda agrosanoat majmuini xizmat ko'rsatish bazasini turkumi va fanni rivojlanish tarixini. Shu bilan birgalikda mashinalar ishonchli va ta'mirlash asoslar fanidagi foydalanayotgan tushuncha va atamalarimizni bir qator ko'rib chiqamiz. Fanimizni mana hammamizga ma'lumki, umuman qishloq xo'jalik ishlab chiqarishda foydalanayotgan texnikalarda zamon rivojlanishi bilan sekin-sekin ortishini hisobiga hozirgi kunga kelib, mana qishloq xo'jalik ishlab chiqarishida ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, ming-minglab traktorlar, avtomobillar, turli xildagi mashinalar, qishloq xo'jaligi mashinalari, chorvachilik kompleks mashinalari, sug'orish, meliorasiya mashinalari va juda ko'p mashina mexanizmlarimizdan biz qishloq xo'jalik ishlab chiqarishimizda foydalanyapmiz. Chunki qishloq xo'jalik ishlab chiqarishni qanchalik kuchaytirishimiz yoki unumdorlikni oshirishimiz qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishiga to'liq mexanizatsiyalashtirishga o'tishimizga nima qiladi, olib keladi. Shularda mexanizatsiyalashtirganimizda ishlab chiqarish unumdorligi o'z-o'zidan nima qiladi, ortadi. Endi qishloq xo'jaligi ishlatgan texnikalarimiz ishlatishimiz davomida mana texnikalar, mashinalarimiz yaratilgan 2 asrdan ortiq vaqt bo'lgan bo'lsa, lekin hozirgi kungacha buzilmasdan, oxirgi holatgacha buzilmasdan o'zini ish ko'rsatishni saqlab turadigan mashina yaratilgan emas. Shu sababli shu texnikalarimizni doimo ishga yarali holatda, ya'ni o'zining vazifasini bajara oladigan holatda saqlab turishga yilda milliardlab mablag' sarflanadi. Ya'ni shularni doimo yarali holatda tutib turish uchun ularga ta'mirlash, servis xizmati ko'rsatish va boshqa ishlarga shu milliardlab mablag'lar sarflanadi. Shu sababli shu mablag'larni sarflanayotgan mablag'larni kamaytirish hamda shu nimani texnikalarimizga ko'rsatayotgan servis xizmat ko'rsatimish va ta'mirlash sifatini oshirish hamda shu hozir aytganimda o'sha sarflanayotgan mablag'larda xarajatlarni tejab qolish eng asosiy vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Buning uchun biz shu ishlatay qishloq xo'jalik ishlab chiqarib foydalanayotgan texnikalarimizda xizmat ko'rsatayotgan, ya'ni servis xizmat ko'rsatish, ta'mirlashga xizmat ko'rsatgan korxonalarimizni yangitdan takomillashtirib loyihalashimiz, ularga yangi qo'shimcha zamonaviy texnologiyalar, jihozlarni tatbiq qilishimiz hamda ish sifatini oshirishimiz talab qilinadi. Endi fanimizni maqsadiga keladigan bo'lsak, hozirgi aytgandek, shu obyektni, ya'ni qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish ishlatilayotgan bizni texnikamizni ehtimoliy buzilish, ya'ni otkazli rad berishlarini ehtimoli sabablarini ularda bartaraf etish yo'llarini o'rganish. Hamda shu ishonchlilikni oshirish tadbirlari va qonuniyatlari o'rganilgan holda shu yerdagi ishlatayotgan texnikalarimiz yoki ishlab chiqarishda o'sha qishloq xo'jalik ishlab chiqarib foydalangan texnikalarimizni doim yaroqli holda tutib turish uchun biz u yerga yangi texnologiya va texnik uskunalar va jihozlarni nima qilishimiz kerak? To'g'ri ishlatishda va tatbiq etishda hamda ularni iqtisodiy baholashda o'rganishimiz kerak bo'ladi. Endi shu maqsadni amalga oshirish uchun quyidagi vazifani biz fan o'zi oldiga qo'yadi. Ya'ni o'sha ta'mirlash, texnik xizmat ko'rsatish tadbirlarini o'tkazish bilan qishloq xo'jaligidagi mavjud mashina traktor parklarini doimo ishga yaroqli holatda, ya'ni shay holatda tutish, ta'mirlash, xizmat ko'rsatish korxonalar ishlarini tashkillashtirish, rejalashtirish hamda ularni loyihalash asoslarini nima qiladi, o'rgatadi. Endi fanimizni ko'rish davomida hozirgi aytganda o'sha bizga eng asosiy maqsad texnikalarimizni ishlatilayotgan texnikalarimizni doimiy shay holatda, ya'ni sog' holatda tutib turishni maqsad qilgan. Oddiy til bilan aytadigan bo'lsak, endi fanimizni shu mashina ishonchli va ta'mirlash asoslari fanimizni ko'radigan bo'lsa, rivojlanish tarixi va istiqbolini ko'radigan bo'lsak, hozirda mana bor holatini ko'radigan bo'lsak, bizda hozir ta'mirlash korxonalari, xususiy mashina traktor parklari, nodavlat xususiy va nodavlat mashina traktor
farklari hamda agro servis, agrotex servis, ochiq aksionerlik jamiyatlari, maslahat chegan jamiyatlar hamda servis xizmat ko'rsatish shoxobchalari hozir faoliyat olib boryapti. Kelajakda ushbu biz aytgan holatni ta'minlash, ya'ni texnikalarimiz kun sayin rivojlanib boryapti. Rivojlangan sari ushbu kelajakda o'sha hozir yuqorida aytib o'tgandek, ushbu mavjud ta'mirlash xizmat ko'rsatish korxonalarimizni biz nima qilishimiz kerak? Yangitdan qayta qurollantirib, jihozlab, yangi texnologiyalar bilan ta'minlashimiz talab qilinadi. Shunda o'sha biz aytgan holatni ta'minlashimiz imkoniyati bo'ladi. Endi qishloq xo'jaligi texnikalarimizni umuman agar sanoat majmuini xizmat ko'rsatish bazasini turkumini ko'radigan bo'lsak, mana qishloq xo'jaligi ta'minoti, ya'ni hozir aytganimdek mashinalar to'lig'icha, ya'ni harakatlanayotgan barcha qishloq xo'jaligi ishlatayotgan mashinalarimiz. Buning ichiga to'liq ashyo avtomobillarimiz, traktorlarimiz, qishloq xo'jaligi va meliorativ mashinalar, umuman chorvachilik kompleksida ishlatilayotganlar, hamma mashinalar, jihozlarimiz shuning ichiga nima qiladi? Kirib ketadi. Endi bularni ishlatayotgan sohasini ko'radigan bo'lsak, qishloq xo'jaligi ishlatuvchi juda keng. Hozirgi aytganimizda avtotraktorlardan tashqari paxta terish mashinalari, umuman kombaynlar, qishloq xo'jaligi meliorativ mashinalari, boshqa minglab nima texnikalarimiz shuning ichiga kiradi. Endi agrosanoat majmuini ta'mirlashdan xizmat ko'rsatish korxonalarini rivojlantirish tizimini ko'radigan, hozir yuqorida ham aytib o'tdik. O'sha ixtisoslashtirilgan ta'mirlash ustaxonalarini hamda xo'jalik texnik xizmat ko'rsatish punktlari ustaxonalarini hamda ta'mirlash sexlarini, keyin umum maqsadga mo'ljallangan ustaxonalarni nima qilishimiz kerak? Tashkil qilib, rivojlantirib borishimiz kerak. Endi agar sanoat majmuini rivojlantirish yo'nalishdan ko'radigan bo'lsak, yuqoridan ta'kidlab o'tdim, o'sha qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishni to'liq mexanizatsiyalashtirishga erishish, elektrlashtirish, avtomatlashtirish hamda hozirgi zamon talabiga mos holda robotlashtirish hamda kompyuterlashtirish talab qilinadi. Endi biz fanimizni o'rganish davomida bir qator tushuncha va atamalardan foydalanamiz. Bu yerda o'sha hozirgi aytganimda mashinalar ishonchligi va ta'mirlash asoslari fanini o'rganayotganimizda qator tushunchalarni o'rganib ko'rib chiqamiz. Bu yerda nima? Mana mashinalarimiz birinchi o'rinda mana ishlash qobiliyati. Ishlash qobiliyati o'zi nima? O'sha mashina ishlatayotgan mashinamizni, belgilangan texnik hujjatlarda ko'rsatilgan vazifani yoki o'sha bajarilgan ishni hujjatlarga mos holatda bajarish qobiliyati. Ya'ni oxirgi holatgacha o'zini nimasini ish qobiliyatini saqlab tursa, ishlash qobiliyati deb aytamiz. Undan tashqari mashinalar ishonchliligi. Mashinalar ishonchliligi nima? Mashinalar ishonchligi kompleks, ya'ni tushuncha bo'lib, bu yerda shu mashinalarimizni ishlatayotgan vaqtimizda qishloq xo'jalik ishlab chiqarish ishlatayotgan mashinalarimizni o'sha oxirgi holatga belgilangan vazifani texnik hujjatlarga mos holatda bajarishi aytiladi. Buning ichiga kompleks nima bo'lganligi uchun buning ichiga qator ko'p nimalarimiz kirib ketadi. O'sha buzilmasdan ishlashi texnikamizni, puxtaligi, ya'ni o'sha ishni ta'mirlar xizmat ko'rsatish davrida hammasini hisobga olgan holatda nima qiladi? Ichiga kirib ketadi. Undan tashqari mana ishlamay qolish, chidamlilik, ta'mirlashlarga yaroqlilik. Bu ko'pincha shu nimaga ko'proq ham to'xtalamiz, sababi hozirgi mana ishlab chiqarilayotgan texnikalarimiz, qishloq xo'jaligida ishlatilgan texnikalarimizni juda ko'pi mana o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Undan tashqari rivojlangan xorijiy davlatlarda kompaniyalardan qishloq xo'jaligi juda ko'plab mana mustaqillik nimasidan keyin, mustaqillashganimizdan keyin juda ko'p texnikalar kirib keldi. Bu texnikalar har xil kompaniyalarda yoki nimalarda chiqqan bilan, lekin ularni ta'mirlashga yaroqliligi, o'sha ta'mirlashda ishlatib ta'mirlayotgan vaqtimizda oz vaqt va mehnat sarf evaziga hamda kam xarajatlar evaziga o'zini ishlash qobiliyatini tiklay olishini biz nima qilamiz? Ta'mirga yaroqlilik deb aytamiz. Ushbu ko'rsatkich bizga asosiy ko'rsatkichlardan, tushunchalarimizdan bittasi bo'ladi. Undan tashqari shu mashinalarimizni saqlanuvchanligi, bajargan ishi, ishlamay qolishi qadar bajargan ishi, ya'ni bajargan ishini o'zi bir qancha turlarga bo'lamiz, o'shalarni biz ko'rib chiqamiz. Undan tashqari sozligi, nosozlik hamda shu texnikalarimizni resursini ko'rib chiqamiz. Resursi nima? Shu mashinamizni belgilangan ishi, bajargan ishini, oxirgi holatgacha bajaradigan ishi. Resurs o'zini ham
bir qancha turlar berib olamiz. Ya'ni birinchi ta'mirgacha mashinani umumiy resursi, bir qancha birinchi ta'mirgacha bo'lgan resursi, ta'mirlashlar aro resursi va mana boshqa turlarga bo'lib olamiz. Shu bilan birgalikda shu mashinalarimizni yuqoridan ta'kidlab o'tdim. Ta'mirlashga yaroqliligi dedik. Shu nimada texnikalar ishlatish jarayoni, ta'mirlash ishlarini ham olib boramiz. Ta'mirlashda nima qilamiz? Ta'mirlashni o'zini ta'mirlashdi. Biz ikkiga bo'lib yuboramiz, joriy hamda kapital ta'mirlashga bo'lib yuboramiz. Joriy ta'mirlashimizda shu mashinamizni bu haliga nima deymiz? Agregat usulda ko'proq olib boramiz. Bunda qisman shu ma'lum daraja almashtirilgan detallarni hamda sozlash, detallarni almashtirish, ya'ni ish jarayonida olib boradiganlar biz joriy ta'mirlashga olib kiradi. Undan tashqari kapital ta'mirlashimizda to'liq agregatda biz nima qilamiz? Resursni tiklanadi. Bunda to'liq qismlari yechib, ta'mirlanib, almashtirilgan qismlari almashtirilib, yuvib, joy-joyga sozlanib, qayta terib, ish resursi tiklanadi. Endi fanimizning rivojlanish tarixini ko'radigan bo'lsak, dastlab o'sha 20-chi yillarda fan shakllana boshlagan. Bu davrda asosan shu qishloq xo'jaligi texnikalarida tatbiq qilishining hisobiga shular ta'mirlash, soz holda ushlab turish ehtiyoji tug'ilgan. Bu vaqtda faqat tokerlik dastgohlari, temirchi ustaxonalarida nima qilinardi? Ta'mirlash olib borilardi. 30-chi yillarga kelgandan keyin ko'proq qishloq xo'jaligi texnikalarida tatbiq qilinishi orqasidan traktor zavodlari qurildi. Rejalik ogohlantirishlar tizimini joriy etildi hamda MTS'lar tashkilandi. Ya'ni mashina traktor stansiyalari tashkil etish boshlandi. Lekin shu 30-chi yillardan keyin 30-40-chi yillargacha ushbu nima ko'proq texnikalar jalb qilinib, ishlab chiqarish hamda MTS'lar, ya'ni mashina traktor stansiyalarining ishlari kuchaytirildi. Namunaviy MTS nimalari keyin 41-57 yillar kelib, ya'ni 50-chi yillarga borgandan keyin hozirgi aytgan mashina traktor stansiyalarimizni ishlari takomillashtirilib, namunaviy mashina traktor stansiyalari tatbiq qilindi. Sababi bu yerda markazlashgan nimani tashkil qilish hamda o'sha yerdagi ishlarni bir rejaga solish ehtiyoji kelib chiqqan edi. Sabab u yerdagi ustalarda ham, mutaxassislarda ham sekin-sekin malakasini oshirish ishlari ehtiyoji tug'ilganligi uchun namunaviy MTS'lar tuzilib, ishlar bir qator yo'lga. O'sha davrga kelgandan keyin u nimalarda ma'lum shu hujjat, texnik hujjatlar, asoslar, ya'ni normalar ishlab chiqarishga tatbiq qilindi. Lekin o'sha davrga kelgandan keyin ma'lum darajada davlat xo'jaliklari hamda jamoa xo'jaliklari o'zini tiklab olishni boshladi. Tiklab olgandan keyin o'zlarida moddiy tomondan tiklagandan keyin o'zlari ko'proq texnikalar sotib olishni boshladi. Ya'ni traktorlar, qishloq xo'jalik mashinalari, boshqa mashinalar sotib olishni boshladi. O'z-o'zidan shu davrga kelganda, ya'ni 1957-85 yillar oralig'ida MTS'lar tugatilib, RTS'lar, ya'ni remont ta'mirlash stansiyalari nima qilindi? Tashkil qilindi. Ya'ni shu davlat va jamoa xo'jaliklarida o'zlarida hamda selxoz texnika o'sha davrda 1961 yilda butun ittifoq nimasi bilan, sobiq ittifoq davrida Sayuz selxoz texnika tashkil etildi. Sayuz selxoz texnika tashkil qilingandan keyin barcha respublikalarda, viloyatlar, tumanlarda o'sha selxoz texnikani bo'limlari tashkil qilinib, ishlar nima qilindi? Reja haliga yo'lga solindi. O'sha davrga kelgandan keyin to'lig'icha o'shalarda qilingan kamchiliklar, yutuqlar, ya'ni nimalar qilish kerakligi ko'zga tashlandi, katta mablag' sarflanib, yo'lga solindi. O'sha davrda qasdir ma'noda fanni rivojlanishi ma'lum daraja rivojlanish bosqichiga erishdi. 85-chi yilga kelib, Sovet Ittifoqida qayta qurish davri boshlandi. Qayta qurish davri boshlandi. O'z-o'zidan qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishga o'zini ta'sirini ko'rsatdi va o'sha Sayuz selxoz texnika tugatilib, agrosanoat, davlat agrosanoati, ya'ni biz agroprom deb o'rganib qolganmiz, tashkil etildi. Agroprom tashkil etilib, o'sha qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishini texnikalarni ta'mirlash, ularni ta'mirlash va ta'mirlash ishlari ham shu agropromda, ya'ni agrosanoatda zimmasiga yuklatildi. 1991 yildan respublika mustaqilligiga erishgandan keyin qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishiga tatbiq qilinib, bizning mana fan doirasida ham o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni bu yerda birinchi o'z agro mashservis tashkil etildi. Ko'proq eng asosiy nimasi mustaqillikdan keyin qishloq xo'jaligini rivojlantirish maqsadida bir qator qarorlar, farmonlar qabul qildi hukumatimiz tomonidan hamda o'sha chet ellardan rivojlangan xorijiy davlatlardan ko'proq yangi texnikalar,
yangi texnologik texnikalar nima qilindi? Qishloq xo'jaligi olib kelib tatbiq qilindi. Juda ko'p traktorlar, mashina traktorlar, kombayn, boshqa-boshqa umuman qishloq xo'jaligida ishlatilgan texnikalar o'sha qishloq xo'jaligiga tatbiq qilindi. Shunga mos holatda mashina traktor parklari va muqobil mashina traktor parklari tashkil etildi. Hamda shu ta'mirlash va servis xizmati ko'rsatishni takomillash, yaxshilash maqsadida xususiy va nodavlat mashina traktor parklari va muqobil mashina traktor parklari ham nima qilinadi? Tashkil etildi. Shu bilan birgalikda servis xizmatini ko'rsatish shoxobchalarining ishlari takomillashtirib borildi. Bu fanimiz doirasida ko'rib chiqamiz. Fanimiz hozir o'tgan mavzumiz bo'yicha nazorat savollari ham ko'rsatilgan. Keyingi darslarni shu mavzumiz bo'yicha fanimiz bo'yicha keyingi mashg'ulotlarimizda davom ettiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat.